Bugün byudjetdan tashqari pensiya jamg'armasi Chiroqchi tuman bo'limida faoliyat yuritayotgan xodimlar va ularning ota-onalar ishtirokida korrupsiya jamiyat rivojiga taqdid mavzusida madaniy ma'rifiy uchrashuv tashkil etildi. Pensiya jamg'armasi fuqarolarga davlat pensiyalarini tayinlash, bolalar kam ta'minlangan oilalarga bolalar nafaqasini tayinlash jarayonida bevosita shug'ullanib keladi. Demak, shu faoliyatni amalga oshirayotgan pensiya jamg'armasining xodimlari o'z oldiga qo'yilgan vazifani bajarish uchun tunu kun kechqurun bilan ishlab qolishlariga to'g'ri keladi. Uchrashuvni tashkil etishdan maqsad xodimlar o'rtasida korrupsiya tushunchasi va uning oqibatlari haqida to'liq tushuncha hosil qilishdan iboratdir. Biz oilamiz bilan korrupsiyaga qarshimiz. Korrupsiya jamiyat taraqqiyotida g'ov bo'layotgan illatlardan biri bo'lib, uni barcha davlat va mintaqalarda kuzatish mumkin. Shu bois davlatimiz korrupsiyaga qarshi kurashda jiddiy e'tibor qaratmoqda. Uchrashuvda byudjetdan tashqari pensiya jamg'armasi Qashqadaryo viloyat boshqarmasi boshlig'i Alisher Rajabov qatnashchilarga yurtimizda korrupsiyaga qarshi qanday kurash olib borilayotganlar haqida batafsil gapirib berdi. Uchrashuv davomida ishtirokchilar o'zlarini qiziqtirgan bir qancha savollarga atroflicha javob oldilar. Qashib oldim. Mana o'g'lingizga aytgan gaplarimni to'g'ri xulosa chiqarsiz o'g'lingiz ham siz ham yordam bering yosh yigit. Buni birgalashib tarbiyalaylik. Farzandingiz ham sizdan yoshi ulug' bo'lib, sizlarni ham shularning ulug'i. Rahmat.